Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Aziz qadrdonlar, hurmatli aka ukalar, opa singillar. Bugun qisqaroq bir jonli efir qilish rejam bor. Bu jonli efirni nomini Fath deb nomlasak ham bo'ladi. Qiziq bir hodisa, qiziq bir vaziyat. Xullas, bizning adminlarimiz bormi bu yerda? Qolganlar mikrofonni ochmay turasizlar, iltimos. Qiziq hodisalardan bittasi, xullas, ijtimoiy tarmoq Telegram kanallarida Erkin E'tiqod nomi bilan ateist dahriy guruhlar, to'g'rirog'i ateist dahriylarning radikal guruhlari gruppa ochib olib, mingdan oshiq odamlarni shu gruppada to'plab olib, bizni qadriyatlarimiz, musulmonchiligimiz, dinimiz, payg'ambar alayhissalotu vassalom va sahobalar, shular to'g'risida kalakalarni qilib, masxaralarni qilib o'tirishardi. Bularni yana bitta guruhi bor. U guruhi endi biroz saviyasi past. Bularni u saviyasi baland bo'lmaydi-yu. Bunda odam ko'p edi xullas. Mingdan oshiqroq odamni to'plab olishgan va musulmonlarni mana shu guruhlarda soddaroq musulmonlarni olib kirib olishib, ustidan kalaka qilib o'tirishardi. Nima bo'ldi? Aylanib o'rgilib o'sha kanal, o'sha guruh bizga o'tib ketdi. O'shaning uchun suhbat nomini Fath deyapman. O'shaning uchun bu guruhda jonli efir qilyapmiz mana. Erkin E'tiqod degan ateistlarning guruhida admin Abror Muxtor Ali. Qalay? Xo'p. Demak, ateistlarni ochib, musulmonlarga qarshi turli xil nayranglarni qilishlarini ya'ni bu guruhda nihoyasiga yetkazdik, barham berdik. Endi bu joyda Erkin E'tiqod va bizni O'zbekiston qonunchiligimizda ham Erkin E'tiqod ta'minlanadi. Bizni islom e'tiqodimizda ham e'tiqodi erkin odamlarga majburlanmaydi. Laqum dinukum valiya din, sizni o'zingizni diningiz, bizni o'zimizni dinimiz deyiladi. Xohlagan mu'min bo'lsin, xohlagan kofir bo'lsin deyiladi. Ya'ni haq bilan botil ochiq oydin bo'lgandan keyin dinga majburlash yo'q deyiladi. Mana shunga o'xshagan narsalar asosida nomni o'zgartirmadik. Ateistlar tipirchilab yotibdi, lekin ateistlar nomini o'zgartiringlar, bu musulmonlarga to'g'ri kelmaydi, anaqa manaqa. Yo, juda to'g'ri keladi. Juda to'g'ri keladi. Va biz mana shu sizlar ateist, ya'ni radikal ateistlar tashkil qilgan guruhinglarda erkin e'tiqod mavzusida admin o'laroq Abror Muxtor Ali suhbat qilishlik sharafiga, g'alabasiga noil bo'la olamiz. Alhamdulillahi robbil alamin. Qur'oni Karim bir g'alabani nishonlashlikda payg'ambar alayhissalotu vassalomga fasabbih bihamdi robbika wastagfir. Robbingizga tasbih aytib istig'for ayting deydi. Innahu kana tawwaba. Alloh taolo tavbalarni qabul qiluvchi zotdir deydi. O'sha ma'noda, o'sha tushunchada biz bugun Allohga tasbih aytamiz va istig'for aytamiz. Bu g'alabani, bu fathni birgalikda inshaalloh nishonlaymiz. Qaranglar. Erkin e'tiqod degan radikal ateist guruhida Abror Muxtor Ali admin suhbat olib boryapti. Qalay? Bu Allohni musulmonlar, ya'ni o'zbek musulmonlari ichidagi samimiy ya'ni ummatga bergan g'alabasi. Qanday qilib qo'lga kiritdinglar? To'g'rirog'i ateist bo'lsa-da, ya'ni aqliy mushohada bilan harakat qilayotgan, ateistligi radikal bo'lmagan, haqiqatni ko'rganda quloq soladigan, botinni ko'rganda chidamay ketadigan odamlar ham bor. Ya'ni tabiatan vijdoniy ichki intuitsiyasi hali buzilmagan odamlar ham bor. Shulardan bittasi ateistlarning o'sha radikallarini o'ta noxolis ekanligini, o'ta sharafsiz odam ekanligini ko'rib qolgan va ulardan kanalni sotib olgan. O'zi ateist holida $500 qanchaga. Keyin o'sha noxolis bo'lgan
cemiyette cinayi faaliyet abariyetken, dini niza kuzgayetken, radikal ateistlerge karşı ulardan uç alarak kasten bizni Müslüman balalarımızga, yigitlerge satken, bir tekinge bir varge, kanalsilerge degen. Bu endi Allah subhanahu wa ta'ala tavfiqi. Bu kanalga qanday kiramiz deyaptilar. Meni Abram Muxtor Ali nomli Telegram kanalim bor. O'sha kanalga kirsangiz, men linkini tashab qo'ydim havolasini. O'sha havola orqali kirishingiz mumkin. Hozir mana 106-107 ta qatnashchi bo'lib turibdi. Adminlarimizdan kim bor? Men to'g'rirog'i boshqa adminlarni bilmayman. Men o'zim adminligimni bilaman, boshqalarnikini bilmayman. Çünkü adminler bulsa, erkin itikadki alakadar, kıskara sohbet kısak degen umidimiz var. Biz asr namazını okuvaldık, bir ağı Şam, Şam geçe bir malalımız. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Kani, kim soval verədi? Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Aleyküm assalam, rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ömrü yüzü yada kılsın. Allah'ım nasıl yasak sen? Ben şu kanalda adminmen. Hazır kolonik hatayatkarlarına görme bir ruhsat verseniz açarız inşallah. Makul. Ta çay veriyle. Müslüman profili beni ben de birinci olup durgen iken siz kolonik hatayatkarlarına sizni açamam. İnşallah. Merhamet gebirin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Ben de sabah yok hazır. Ağzım yaşı var yaptı mı? Ha yaşı geri yaptı. Ha. Tabrikler için kırıpsız da. Ha tabrikler için kırıpsız da. Sizden beri. Sizden beri. Telegram'da. Bir taraftan koyulan konuman siz şöyle vaktiniz barakotu yürüyün ege bir taraftan havas kankılama. Allah'ım yaslar kısan hamdamızı. Rahmat sizge. Hop. Duadamız makul. Duadamız Allah Ta'ala barca musafirde yürüyen biraderlerimizge, vatandaşlarımızge, milletdaş, ümmetdaş dostlarımızge uzun nusrat versin, uzun okuyetken ilimlerge. Manfaat, ümmetke, hizmet kılıçlıkta özü barakat versin. Elbette dua kılamız Allah'a olasın. Hop. Atiyeniz kisil, yana bir nafsı. Demek şu ateist, dinist odamla ben, sizin şu şeyle vaktiniz atiyiniz ki sizi bu sıkılıma şükürüz borçin. Demek şu odamlar bilen sıkılıp bu vaktiyle doya kitleriz asmıken leman bir bir uzun Qoida. Asli kerak emas. Islomni o'sha halol harom masalasini, ibodat, zikr, muomalat masalalarini o'rganib, inson o'zini kasbi bilan, o'zini hayotiy faoliyati bilan mashg'ul bo'lar ekan, ularga vaqtini ajratish to'g'ri emas. Bir eshitib ko'raychi deb ularni guruhiga kirish to'g'ri emas. Chunki bu fikriy masalalar, mujodala mavzulari hammaga yuklatilgan masala hisoblanmaydi. Qachon ular haqida masalan bizni suhbatlarimiz nima uchun unda ularga ba'zi o'rinda raddiyalar bo'lyapti desa, ularning o'sha fisqi, tajovuzkorligi ortib sodda musulmonlarni boshini aylantirish, ularni aldash, ularni qalbiga shubha solish,
miqyosi, maydoni kengayishlikka ozgina oyoq tashlasa, musulmon ulamolar alohida bir jamoat ularga qarshi raddiya berishligi kerakligini aytishadi. O'sha alohida jamoatga farzi ayin bo'ladi. O'zi ummat o'laroq farzi kifoya o'sha jamoatga, ahli ilmlarga, ularning shubhalarini bartaraf qila oladigan saviyadagi ulamolarga, talabalarga, bizga o'xshagan talabi ilmlarga vojib bo'ladi. Ustozlarimiz aynan qasddan siz bu bilan shug'ullaning, siz mana shu ishni qiling deb tavsiya berishadi. Va o'shalarni o'zining raddiyasi, ya'ni ilmiy ma'nodagi ularga qarshi munozarasi qolgan ummatni to'g'ri fikrini shakllanishiga, e'tiqodidagi shubhalarni barham topishligiga kifoya qiladi. Va bu suhbatni qilayotganda natijadan mas'ul bo'lmaydi. Kishi o'zining ilmiy faoliyatidan mas'ul bo'ladi. O'qimasdan turib munozaraga kirishgan odam gunohkor bo'ladi. O'qigandan keyin bahsni qilaverasiz, ilmiy javobni beraverasiz, ularni hidoyat topish topmasligi sizni bizni qo'limizda emas. Undan mas'ul ham bo'lmaysiz. Chunki qiyomat kunida shunaqa payg'ambarlar keladi. Atroflarida biror dona ummat bo'lmaydi. O'zi yolg'iz keladi. Qani ummatlaring ergashmagan? Yetkazganmisan? Yetkazganman. Payg'ambarlarning hammasi o'zlariga yuklatilgan risolatni yetkazgan. Faqat u risolatni qabul qilmagan qavm. Ularni qabul qilmaganligidan payg'ambarlar mas'ul bo'lmaydi. Bu biz payg'ambar emasmiz, bu bilan uni suvni loyqalashga harakat qiladiganlarga imkon bermaymiz. Biz o'sha payg'ambarlarning maslagini, uslubini, manhaj deydi arab tilida. Bugungi kunni ajnabiy tilida metodologiyasi, uslubiyatini qabul qilishimiz kerak. Qanaqa? Biz ilmiy ma'noni avvalo qo'lga kiritib, fundamentni shakllantirib olishimiz kerak. Atrofimizda dahriy tushunchalar, sunnat inkorchilari, har turli shunaqangi shubhali, masalan, qodiyoniylar, shular har xil shubhalarni ummat ichiga tashlayversa, shu talabalar chiqib, ahli ilmlar chiqib, ularga raddiyalarni berish kerak. Bittaga maqsad o'zlarining zimmalaridagi vojibotni ado qilish. Ikkinchi maqsad shu masalalarda shubhaga tushayotgan sodda musulmonlarning shubhalarini bartaraf qilish. Uchinchi maqsad dushmanga qarshi qurolli jangdan tashqari ma'naviy, ilmiy maydonda ham askarlar borligini har doim e'tirof qildirib turish. Alloh taolo Qur'oni Karimda, hadis shariflarida payg'ambar alayhissalotu vasallamni bizga bildirgan ta'limotlarida bunga dalolat qiladigan ta'limotlar juda ko'p. Payg'ambar alayhissalom Uhud g'azotida mag'lub bo'lishgan. Sahobalar avval g'alaba qilib, keyin mag'lub bo'lishgan. Orqaga chekinishgan, iloji bo'lmay qolgan. Bir teparoqqa chiqib olib, payg'ambar alayhissalom zo'rg'a jonlarini qutqarib olganlar. Shunda Abu Sufyon pastda turib qichqirgan. Qalay degan. Al-harbu sijal degan. Sijal degani o'sha navbat-navbat degani. Quduqdan navbatdan suv olishlikni sijal deyiladi. Urush ham shunaqa navbat-navbat. Badrda sizlar g'alaba qozondinglar-ku, ha. Bu safar biz g'alaba qozondik. Nima deysizlar? Sizlar ilohiy din deyatuvdinglar. Sizlar mag'lub bo'lishinglar mumkin emas edi-ku degan ma'noda ideologik hujum qilgan. Shunda payg'ambar alayhissalotu vasallam javob qaytaringlar deganlar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu turib o'rnilaridan javob qaytarganlar. Ideologik, harbiy qurolli kuchda farazan musulmonlar yengilib qolish ehtimoli bor. O'zimizni ichimizdagi xatoimiz, ba'zi qadarni ya'ni ta'limotiga aloqador ba'zi xatolar bo'lishi mumkin. Lekin aslida biz ideologik ma'noda hech qachon mag'lub bo'lmaymiz. Ana shuni javobi o'laroq Umar radhiyallohu anhu turib aytdilarki, "Ey mushriklar", dedilar, "musulmonlar hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Bizdan o'lganlar jannatga ketdi. Sanlardan o'lganlar jahannamga ketdi. Biz musulmonlar mag'lub bo'lmaymiz" deganlar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam xursand bo'lganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qurolli mag'lubiyatning ortidan ideologik g'olibiyatni ko'rsatgan Hazrati Umarga tashakkur aytganlar, haqqiga duo qilganlar. Mana shu ma'noda islom ummatining ideologik ma'noda qarshisida turishi mumkin birorta ideologiya yo'q. Islom ideologik ma'noda, ya'ni madaniy bahs maydonida birorta
ideologiyaga mag'lub bo'lishi mumkin emas. Mana shu ta'limotni zimmasiga olgan ulamolar ilmiy ideologik maydonni hech qachon bo'sh qo'yishmagan. Maydon it chaqol bilan to'lgan bir paytlar. Bir qarasang xavorij, bir qarasang ateist, bir qarasang mutazila, jahmiya, jabriya, minglab bahs maydonlari u joyda islom ummatining asl e'tiqodiga shubha soladiganlar potirab-potirab chiqa boshlagan. Shunda islom ummatining ichidan Abu Hanifalar chiqdi. Yahyo ibn Ma'inlar chiqdi. Sufyon ibn Uyaynalar chiqdi. Imom Shofiiylar chiqdi. Imom Maliklar chiqdi. Imom Ash'ariylar chiqdi. Imom Maturidiylar chiqdi. Ularning madrasasini davom ettiradigan Imom Muhammad, Imom Abu Yusuflar, Imom Zufarlar, Imom Baqilloniylar, Nasafiylar, Samarqandiylar, Kosoniylar maydon hech qachon bo'sh bo'lgani yo'q. Jabhada, ya'ni urush maydonida, chegaralarda g'olib mag'lublik ko'rinib turgan. Ba'zan mag'lub bo'lingan, chekinilgan, ba'zan g'olib bo'lingan, fath qilingan, lekin ilm maydonida chekingan ummatni soniya qadar topolmaysiz. Ilmiy bahs maydonida o'zi jismonan mag'lub bo'lib tursa ham ideologiyasi g'olib bo'lib kelgan. Mana shu jabhani, mana shu bahs maydonlarida davom ettirish kerakligiga dalil qilib ko'rsatadi ulamolar. Qisqaroq shu. Xo'p. Bismillah. Birodarlar, kichik nima savol beruvchilar iloji boricha qisqa bo'lmoqda qilib savol beringlar. Boshqa savol beruvchilarning haqqini ham hurmat qilinglar birodarlar. Hozir meni nimamda Rustamjon aka sizni ochaman inshaalloh. Alloh xayrli qilsin. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. Alo, savol. Savolim endi qisqacha. Xo'p. Bo'ldi, xo'p, xo'p. Endi shu erkin e'tiqod nimasini olishgan ekan, yigitlar mana nasib qilgan ekan barcha musulmonlarga. Shunda endi bir suhbatlarini eshitib turibman. Endi biz-ku qo'shilib gaplashishgacha chegirmamiz yetmaydi, lekin shu nevaralarga, kelajakda bolalarga shu tushuncha berishga o'zimizga yarasha ilm olyapmiz, Allohga shukr. Chetda endi gapirishyapti, shu qanday e'tiqodda bo'lishidan qat'iy nazar, shu hurmat qilgan holda bir-birimizni haqorat qilmasdan samimiy agar kelib, mabodo siz kelib gaplashishni istaganlar uchun bemalol ochiq shu mavzuda jicha tushuncha bersangiz, yoshlarga shu kirib qo'yishi bir xilgilar o'sha haligi nima deydi, boshqa dindagi nimalarga jicha qattiq gapirib qo'yishyapti, bir repetda jicha janjal to'planidan bo'lib ketib qo'yapti. Shunga jicha tushuncha bersangiz, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Xullas, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo boshqa din vakillarining ilohlarini so'kmaslikka buyurgan. Ya'ni wala tasubbullazina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighayri ilm degan. Ya'ni Allohdan boshqaga duo qiladiganlarni ilohlarini so'kmanglar ki ular bu sababli sizlarning yani Allohni so'kishlikka sabab bo'lib qolasiz degan ma'noda oyati karima bor. Madaniy suratda suhbat qilishlikka qobiliyati bor odamgagina joiz bo'ladi. Ya'ni ilmiy faoliyati, ya'ni ilmiy asosi bor odamlargagina joiz bo'ladi. Boshqa din vakillari bilan bahs qilish, ularni e'tiqodi, o'zimizni e'tiqodimiz to'g'risidagi bahslarda qatnashish. Bu masala boshqa odamlarga bu masalalarni shariat harom degan. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning oldilariga Hazrati Umar radhiyallohu ta'ala anhu Tavrotdan ba'zi sahifalarni ko'tarib olib kelganlar. Olib kelib, ya Rasululloh, mana bu Tavrotda ham ancha yaxshi narsalar bor ekan. Bularni ham o'qib, o'rganib, bundan ham foydalansak bo'ladimi degan.
deganda payg'ambar alayhissalotu vassalom aytganlar ki, ey Umar deganlar, sen qaysi buloqdan hali ham suv ichishni bilmadingmi? Axir hozir shu Tavrot nozil bo'lgan Musa tirik bo'lganda edi, menga ergashmasa adashardi. Menga ergashardi dedilar. Qodiyoniylar anu G'ulom Ahmad Qodiyonni o'ziga payg'ambar qilib tanlab olgan bechoralar mana shu hadisni agar Musa va Iso bo'lmagan tirik bo'lganda menga ergashardi degan matnni qo'llab-quvvatlab yuribdi. Unaqa matn yo'q. Bu matn munkar, chunki Tavrotni ko'tarib kelgan zotga payg'ambar alayhissalom Injil nozil bo'lgan Isoni zikr qilmaydilar. Tavrotni olib kelgan Musa tirik bo'lganda menga ergashmasa adashardi deganlar. Mana shundan keltirib chiqarib ulamolar aytadiki, ularni guruhlariga, mana hozir Pantheon degan guruhi bor, ularni o'sha guruhlariga, ya'ni Ahmadiylarni yana qanaqadir guruhi bor, ularni guruhiga, Hizbiylarni yana qanaqadir guruhi, Xavorijlarni yana qanaqadir guruhlari bor, ularni guruhlariga kirish, suhbatlarini eshitish, ular bilan ilmiy makonati bo'lmasdan turib bahslashish joiz emas. Suhbatni boshida aytdim, un kimga joiz bo'ladi? Ilmi bor odamga joiz bo'ladi. Qachon joiz bo'ladi? Shubha tarqalib, xalq ichida shu shubha yoyilishi boshlaganda joiz bo'ladi. Shubhani tarqatyapti, hech kim bilgani yo'q. Odamlar ta'sirlanmayapti. Unda ham kerak emas. Lekin bular shubhani tarqatishni boshladimi, ularga raddiya beriladi. Faqat u ham kim orqali? Mutaxassislar, ulamolar, talabalar orqali beriladi. Qolganlarga kirish joiz emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda Alloh va uning rasuli haqorat, masxara qilinayotgan o'rinlarida ular bilan birga o'tirmang degan. Wala taq'udu ma'ahum innakum idzan mithluhum degan. Siz Alloh va rasuli masxara qilinadigan o'rinlarda o'tursangiz, o'shalar bilan birga bo'lib qolasiz. Kofir mushriklar, ateist dahriylar guruh ochib olib Rasulullohni masxara qilib o'tirdi. Siz kirsangiz, sizni ovozingizni bekitib qo'yadi. Savol bersangiz, ustingizdan kalaka qilishadi. Erkin mavzuda bahs qilishlikka aqli yetmaydi. Ba'zi o'rinlarda bizni chaqirishdi, o'sha erkin bahs qilishlikka ovozimizni yoqmasligini kafolatlab olib bahs qildik. O'shandan keyin pushaymon qildi ular. Ateistlarni o'zidan chiqtibdi u Umid Surxon degani. Chiqib, ateistlar, nimaga bu abror bilan bahs qilasizlar? Bahs qilishdan oldin kitob o'qisanglar bo'lmaydimi? Qaranglar, abror hamma gapiga kitobdan dalil keltiryapti. Falon kitobni o'qiganmisan deyapti, bitta ham o'qigan bo'lmay chiqyapsan. Tan olinglar, sindirib qo'ydi hammanglarni deb o'zi yig'layapti. O'shunaqa maydon bo'lsa gap yo'q. Lekin qolganlar, do'stlar, qolgan birodarlar, ularni guruhlariga kirib, bu masalalarda ilmiy bahs qiladigan odam bo'lmasa kirib eshitib o'tirish ham to'g'ri emas. Lekin sof ma'noda ilmiy bahs bo'ladigan bo'lsa, ularni guruhlariga kirib, aqida, e'tiqod, islom ideologiyasini, haqiqatini yanada mustahkamlab olish uchun gina joiz bo'ladi. Qolganlarga joiz emas. Va bahsda albatta ularni ilohlarini so'kish, madaniyatsizlik qilish to'g'ri emas. Xo'p, kibr va iymon haqida savolim degan hozir sizga navbat beramiz. Marhamat, savolingizni qisqaroq qonda qilib berasiz inshaalloh. Qani, chiqib ketdimi? Subhanalloh. Halid ibn Valid, açıyapman sizin. Bismillah. Hop. Halid ibn Valid. Hop, şu yetti. Siz gereği kırı olamayız. Ya Allah, bismillah. Çayım yok ki birisi. Hop. Saval. Ustaz, ultima saval var.
yaxshimisiz ustoz? Alhamdulillah. Ustun abini. Mana mana mana. Birga berilib ketib qolyapti da odam. O'shanga qanday maslahat berasiz? O'qishni o'rganayotgan edim. Ovoz uzilib qolyapti, yaxshi. Kelmayapti. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Ustoz, Qur'on nasib inshaalloh, Qur'on o'qishga eshityapman o'zim. Uzilib qolyapti-da, antennangiz yaxshi emasmi deyman? Yaxshi. Sizda shunday antennani biroq shakar. Ustoz eshityaptimi? Aha. Berasizmi savolini? Ha, beraversin. Bering savolni. Ustoz, Qur'onga nasib bo'lsa o'tmoqchi edim o'qishga. O'shanga kibrga berilib ketyapti-da odam. O'shanga nima maslahat berasiz? Qanaqa qilib kibrga berilib ketasiz, nimaga? Qandaydir masalan o'qiyotganga, masalan Qur'onni o'qishni boshlaganga u qandaydir kibr borda odamda o'zimda. Xo'p, kibrning ta'rifini bilib olishimiz kerak. Kibr nima desa, kibr haqni tan olmaslik, boshqalarni kamsitish, pastga urish, Alloh yaratgan xilqatini ustidan kulish, o'zini o'shandan ustun qo'yish. Bular jamlansa kibr bo'ladi. Kibir bir yaxshi ishini boshlayapsizda, ichingizda shu qilayotgan ishingizdan xursand bo'lishingiz yoki boshqalar bu ishni qila olmayapti-yu, men qilyapman bu ishni deyish ne'mat ma'nosida ne'matni shukr qilishlikka sabab bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda alohida oyatda eslatadi. Va amma bi ni'mati robbika fahaddis deydi. Robbing senga bergan ne'matni zikr qil deydi. Esla. Alloh bergan ne'matni zikr qilish kibr emas u. Hazrati Yusuf alayhi salatu vasallam zindondan qutulgan paytlarida podshohni ishonchiga kirib turibdilar. Hamma u kishiga qilingan tuhbatlari fosh bo'ldi. U kishini oppoq inson ekanlari isbot bo'ldi. Endi tilaginni degan podshoh. Misrni podshosi Yusufdan nima xohlaysan? Nima xohlasang qilaman senga degan. Yusuf alayhissalom nima deganlar? Menga xazinani bering, meni xazina masalasida ilmim yaxshi deganlar. O'zlarini ilmli ekanligini aytish kibr emas. Nimaga? Vaziyatga ko'ra shu ishni tanlamasalar, bu ish boshqa odamga berilsa, kelayotgan ocharchilik yillarida xalqni qutqarishlikka imkon bo'lmay qoladi. Ba'zi o'rinda ilmliman deyish kibr emas, balki vojib bo'ladi. Jamoat bo'lib turibsiz. Jamoat bo'lib turibsiz. Siz Qur'on o'qigansiz, tajvidingiz yaxshi. Kim imomga o'tadi desa, men deyishingiz kerak. G'ururga kirmaydi bu. G'urur nima desa, yo'q narsa bilan maqtanish. Yo'q, sizda yo'q-da, Qur'on o'qishni bilmaysiz-da, oldinga chiqib oldingiz. Bu g'urur bu. Wala yaghurrunnakum billahi al-ghurur. G'urur bu aldanish, o'zida yo'q narsani bor deb o'ylash.
odamlarni gaziga ishonib anaqaga chiqib olishi, ringga shug'ullanmagan, hech qanaqangi jismoniy faoliyat ya'ni tayyor emas, professional oldiga chiqib olish, g'urur bu. Kaltani yigitga chiqqandan keyin. O'shaning uchun bunaqa narsalarda ichingizda o'tayotgan narsadan mas'ul emassiz. Unga gapirib, amal qilib ketsangiz, o'sha kibir, birovni ustidan kulish, boshqani kamsitish masalalariga tashqariga chiqib amal qilib ketsangiz, unda javobgar bo'ladi. Qalbimizda o'tayotgan narsaga biz javobgar bo'lmaymiz. Ma'qulmi? Ustoz, keyingi ikkinchi savolim. Aha. Alo. Hop. Ayollarimiz ko'p rasm rusum qiladi-da, boyagi BBC shanba keyin bibi mushkul o'shalarga bir gapirib o'tsangiz, yana keyin momolarga, qora momolarga qora tovoq, yana bir narsalar, o'sha bittat narsalar bordi. Ayollarga onamga tushuntiraman deb men noto'g'ri tushunibdi, o'shanga bir tavsiya ma'nosida bir gapirib o'tsangiz. Uni aytganmiz, mavzu hozir unga aloqador emas. Aytganmiz, buni ko'p gapirganmiz. Islomda yo'q narsalar islomdan deb sanalmaydi. Buni bir qidirib ko'rsangiz, bibishi seshanba, boshqa narsalar haqida alohida suhbatlarimiz bor. Ulardan topib inshaalloh foydalansangiz bo'ladi. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p. Yozuvda savol bor edi, kandoblar mumkin? Xo'p. Xo'p, Iso alayhissalom sahobiy bo'ladimi va Iso alayhissalomni ko'rgan kimsalar tobe'in bo'ladimi degan savol. Xo'p, Iso alayhissalotu vassalomni ko'rgan odam tobe'in ham sahoba ham bo'lmaydi. Sahoba payg'ambar alayhissalotu vassalom, Muhammad alayhissalotu vassalomning davrlarida Rasulullohni ko'rgan, suhbatlashgan, iymon keltirgan odamlarga aytiladi. Iso alayhissalotu vassalomning dunyoga qaytib tushishlari payg'ambarlik vazifasi bilan bo'lmaydi. U payg'ambarlikni davom ettirmaydi. Chunki zotan Iso alayhissalotu vassalomga nozil bo'lgan Injil hukm ijro qiladigan kitob bo'lmagan. Agar payg'ambar bo'lsang, yahudiylar shunaqa degan Isoga, agar payg'ambar bo'lsang, mana bu ayol zino qilgan, toshboron qilish kerak, payg'ambar birinchi toshni otib berish kerak, toshboron qildi deyishgan. Chunki Tavrotda toshboron bor. Muso alayhissalotu vassalomning dinida, risolatda toshboron bor. Sen ham toshboron qil unda deyishgan. Deganda Iso alayhissalom toshni olib aytganlarki, kimning gunohi bo'lmasa otsin deganlar. Shu bilan to'xtatishgan va o'zlari aytganlar, men hukm ijro qilgani kelmaganman deganlar. U kishining endigi vazifalari ham hukm ijro qilish bo'lmaydi. O'zlarini u kishiga nozil bo'lgan risolat, Injilni tatbiqi uchun kelmaydi. U kishining payg'ambar ekanligini hamma yaxshi biladi. Lekin u kishining payg'ambarlik risolati davlat qurish, hukm ijro qilish bobidan bo'lmaydi. U kishi o'zlaridan oldingi Musoning shariatini tasdiqlash, o'zlaridan keyin keladigan payg'ambar alayhissalotu vasallamning bashoratini berish uchun kelganlar. Injilning bitta ma'nosi bashorat. Ana undan keyin qiyomatga yaqin u kishining nozi tushadilar, osmondan tushadilar. Tushganlaridan keyin zotan uni qattan biladi deyapti anu qodiyoniylar. Ular o'zlarini haliga o'sha anu g'ulom degan bechorani Iso deb tanlab olishganda o'shaning uchun shuni bahsini qilishaveradi. Iso o'lgan, Iso o'lgandan chiqaver. Nimaga senga bu mavzu qiziq desangiz, chunki o'zlarining butlari bor, sig'inib yurgan. O'sha butni tiriltirish uchun, shu butni oqlash uchun Isoni o'ldiga chiqarishga harakat qilishadi. Nechi marta bahs qildik, nechi marta vaziyatni ko'rsatdik. Nechi marta bu holatni ularga isbotlab berdik. Birortasi ilmiy bahsda, ilmiy jarayonda to'g'ri javob bera olgani yo'q. O'sha bitta qiyos degani bor. Matnni to'g'ri o'qiy olmaydi. Matnni to'g'ri o'qiy olmaydi. To'g'ri o'qiy olmaslik hammamizda ham bo'lishi mumkin ba'zi o'rinlar, lekin tarjimani to'g'ri qila olmaydi. Alloh taologa makon isbot qilmaydi bu oyat degan arabiy tafsirni Isoga makon isbot qilmaydi bu oyat deb tarjima qilyapti. Lekin Iso alayhissalotu vasallam qayta nozil bo'lgan paytlarida, qayta tushgan paytlarida
İsa aleyhissalatu vesselam Kur'an ve sünnetin tatbikini nazarat için düşediler. Vazifeleri var. En bitti vazifeleri Daccal'ı öldürdü. Haçını sindirdi. İsa aleyhisselam çükellerden keyin tellav imkaniyeti kalmaydı. Ya İslam ya kılıç böyledi. Cizyeni kaldırdılar. Toktatadılar. Cizye bu muydu? Başka din bu muydu? Cizye bu muydu ki? Hemen Müslüman böyledi. Allah Teala o kişi nazil bo'lganidan keyin o kişiye iman keltirmegen adam kalmaydı degan. Nasraniler birinci iman keltirişedi. Yahudilerden iman keltirmegenlere katıl kılmadı. Oşan için o kişinin körgen sahabe, tabi'in bu ilmi istilahda yani bir kişinin sahabe, kinsini tabi'in degen ilmi istilahlarını ihtimali İsa aleyhisselam atrafındaki meselelerine yapıştırışı uğruniş şubha kozgaçtan başka nersemez. Kadiyaniler bu şubhanı zaten kozga yürüşüptü. Ular kozga yetken bu şubhaya biz aldanmasligimiz kerek. Rahmet Ustaz, bu nimani savolda İsa aleyhisselam Nabi aleyhisselamni merojda ko'rdi. Şunda dünyaya hala ölmedi. Dünyaya düşkende o kişi Nabi aleyhisselamda merojda ko'rganligi uchun sahabi bo'ladi mi o kişi degan savol edi. Yo, unaqa gap yo'q. Bu ham shunaqangi shubhali, keraksiz bo'lgan savol. Shubha uyg'otish uchun beriladigan, inson kimdir bergan bo'lsa, buni ko'tarib yurgan odamlarning savoli bu. Unaqa gap yo'q. Payg'ambarlar, ya'ni bir-birlari bilan aka-uka birodar hammasi. U Payg'ambar alayhissalotu vasallamni ya'ni bir-birlar bilan ko'rishishlari ularni bu fizik olamning ishi deyilmaydi. Yani biz yaşayatken alemdeki iş mas o. Makul mu? Rahmet olun. Abdurraşid İbrahim, Polis Bey. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. Orsa savolim bor edi. Ijozat bo'lsa aga. Nima haqida? Qabr haqida, qabr. Xo'p. Mana Qabrdonlarni 82-yil vafot etganlar qabrga qo'yganmiz. Hozir mana 41 yil bo'pti. Men shuni farzandlarimga o'sha qabrga meni qo'yishlikka vasiyat qilsam bo'ladimi? Bo'laveradi. Muammo yo'q. Bazı joylarda 6 ay issiq ülkelerde, bazı joyda 3 yıl, 4 yıldan keyin o'sha qabrni suyaklarını bir tomonga surib qo'yib, yoniga qo'ysa bo'laveradi degan ta'limotlar bor. Bo'laveradi. Rahmat domla. Salomat bo'ling. Amin. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Alo. Soruyu vereyim mi? Oğlum Safa. Ne yaptın mı? Aha. Endi qiziqib diniy ta'limotlarimni o'rganayotgan vaqtimda misol uchun aytaylik tahoratga qo'lni 3 marta yuvish kerak bo'lsa o'sha 3 marta yuvganmiz, namoz vaqtini kutib turganmizda. Keyin bir necha yillar o'rgandim, keyin bilim oshdi, keyin qarasak o'sha namoz misol uchun peshin kirgandan to asrgacha o'qish mumkin deb biroz nima deydi, dinga sustkashlik qilib shu oxiriga taqab o'qishlar yoki tahoratda qo'lni bir marta yuvsa ham tahorat o'tar ekan-ku degan nimalar bo'lyapti. Shunaqa ilm qay darajada bizga foydali bo'lyapti. Shunga odam ikkilanib qolyapti-da. Xo'p. Taqvo banda bilan Alloh o'rtasidagi amalga aytiladi. Taqvoni
borligini hatto inson o'zi ham bilmaydi. Siz o'zingizdan bilmaysiz. Boshidagi ibodatlar qiziqish va ixlosni qarishmasi bilan boshlangan bo'ladi. Yangi islomga, dinga qiziqqan odam o'sha hayajon bilan dinning ajoyibotlaridan lazzat olib ibodat qiladi. Keyin o'rganib qolib, o'sha lazzat ham yo'qolib qoladi. Endi nima qilish kerak? Tashlab yuborish kerakmi? Yo'q. Davom etaverasiz. İlmi asosda vaqti chiqib ketmasdan o'qisangiz namoz, namoz. Fazilatga harakat qilib, ko'proq ibodatni ajrini umid qilsangiz, o'zingiz harakatingiz, ixlosingizga yarasha olaverasiz. Miqdorni biz o'lcholmaymiz. Ozgina qilingan amalni ixlosi zo'rligi uchun ajri baland bo'lishi mumkin. Katta amal qilgansiz u ixlos o'rtacharoq bo'lganligi uchun amalni ajri kam bo'lishi mumkin. O'shaning uchun ibodat ibodatdan lazzat olish uchun qilinmaydi. Ibodat Alloh o'shani siz bilan bizga buyurgani uchun, biz qul bo'lganimiz uchun uni amalga oshirish bobidan amalga oshiriladi. Biz birovga ya'ni bizni dinimizda kirsang zo'r maza narsalar bor degan ma'noda da'vatan qilmaymiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni o'zlariga Alloh taolo alohida xitob qilgan. Ayting deb xitob qilgan. Yangi musulmon bo'lgan odamlar islomga kirgandan keyin imtihonga uchrayvergan, imtihonga, tazyiqqa, azobga, quvg'inga, har turli dunyo musibatlariga ro'baro kelishavergan. Shunda ba'zilarining ichidan e'tiroz chiqishi mumkin-da. Payg'ambarsiz, Allohdan vahiy olyapsiz, sizga ergashdik. Xo'p, nimaga bizga qiyinchilik bo'lyapti? Deyishi mumkin-da. Mana shuni oldini olib, Alloh taolo Qur'onda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ayting degan, qul degan. Qul la aqulu lakum indi khazainulloh. Ayting Muhammad alayhi salom, mening huzurimda xazinalar bor demayman. Wala aqulu lakum inni malak. Men sizlarga o'zimni farishtaman ham demayman. Wala a'lamul g'ayba. G'aybning ma'lumotini ham bilmayman. Menga ergashyapsizlar-u, ha? Ertaga boshimizga nima kelishini ham bilmayman. Qadardan men mas'ul emasman. Wala aqulu lakum inni malak wala a'lamul g'ayba. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Men ergashayotgan sizlarga aytib berayotgan narsa faqat va faqat vahiydir. Alloh menga vahiy qilyapti, shu vahiyni sizlarga yetkazyapman. Menga nima bo'ladi, sizga nima bo'ladi? Oqibatda nima bilan tugaymiz? Bilmayman uni. Menga ergashdinglar endi hamma yo zo'r, faqat lazzat, rohat. Unaqa va'da bermayman. Gunohdan poklanib bo'ldi shu bilan farishtaga aylanib qolamiz ham demayman. Zotan bu maqsad emas. Maqsad nima? Alloh buyurgan risolatni yetkazish. Bu risolatga qo'lingizdan kelgancha amal qilasiz. O'zlarini hadis shariflarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, qaytarilgan narsadan mutlaq to'xtanglar. Buyurilgan narsani qo'ldan kelgancha qilinglar deganlar. Buyurilgan narsa ko'p chunki. Hammasini qila olmaysiz. Qo'lingizdan kelganicha qilib boraverasiz. Vaqti kirganda o'qing, yaxshi. Sal kechikib qoldi, mayli. Sal kechikdi, mayli. Qazo qilmang muhimi. O'qib oling. Shoshilyapsiz, bir marta yusangiz farz ado bo'ldi. 2 marta yusangiz sunnatni bir qismi, 3 marta yusangiz sunnatni ado qildingiz. Qilingiz. 4 marta yumang. Nimaga? Bid'at. Ham vaqt isrof, ham suv isrof bo'ladi. Qaytarilgan narsadan to'xtang, buyurilgan narsada mahkam qo'ldan kelgancha davom etavering. Natijani kuzatmaydi musulmon. Ya'ni natijani ko'zlamaydi, kuzatadi-da. Natijani ko'zlamaydi. Men shu ishni qildim, ha, nimaga natija bo'lmayapti demaydi. Agar nimaga natija bo'lmayapti deb amal qilsa, ulamolar buni qabul amal emas degan. Bir odamga yaxshilik qilsangiz, o'shandan sizga yomonlik qaytsa, qadardan norozi bo'lsangiz, qilgan yaxshiligingizni Allohga minnat qilgan bo'lib qolasiz. Ba'zi ulamolar aytgan, yaxshiligingga yaxshilik qaytishini umid qilib yaxshilik qilsang, sen sutxo'rsan degan. Qaytaraman, qarang. Bir odamga yaxshilik qilyapsiz, o'shandan menga yaxshilik qaytishi kerak deb yaxshilik qilsangiz, sutxo'rlik ekan bu.
yaxshilikni qilyapsizmi, ustiga qarz narsa olmasligingiz kerak, qarz beryapsizmi, ustiga foyda olmasligingiz kerak. Qarzni savobini Allohdan kutishingiz kerak. Qarz berganingizdan keyin, yaxshilik qilganingizdan keyin uning orqasidagi natijasi sizga qiziq bo'lmaslik kerak. Yana ba'zi tajriba ulamolari aytadi, yaxshilik qilgan odamingdan senga yomonlik qaytsa, bilginki amalinga qabul müjdesi bor, qabul bashorati bor. Endi imtihondan qanday o'tishingga bog'liq. Alhamdulillah bu amalim qabul bo'ldi deb, ya'ni yaxshilikda davom etasanmi yoki minnat qilib senga yaxshilik qilgan edim-u, menga yana yaxshilik qaytarasanmi deb amalni habata qilasanmi? Shuning uchun do'stim, dastlabki harakatlarni hamma orzu qiladi. Boshida ixlos zo'r bo'ladi, samimiyat bo'ladi, qiziqish bo'ladi. Keyin odat, odamlar odatlanib ibodat qilishga o'tadi. Lekin odat bo'lgan taqdirda ham har kuni ertalabda niyatni isloq qilib olish kerak, yangilash kerak. Har odam har kuni ertalab niyatini yangilab, bugun qiladigan ibodatlarim, qiladigan yaxshiliklarim, qiladigan harakatlarimni hammasida Allohning roziligini istayman. Boshimga keladigan musibatlardan Allohdan panoh so'rayman. Omonlik, ofiyat so'rayman. Agar mabodo boshimga musibat kelib qolsa, Allohim sabr ber deb aytaman deb davom etish kerak. Isloh, e'tiqod, amal majmuasi bilan inson Allohning haqiqiy bandalik vazifasini, Allohga bo'lgan bandalik vazifasini amalga oshiradi. Uni natijasi lazzat, ibodatdan ba'zilar zakot bersam boy bo'lib ketaman deydi. Boy bo'lmasangiz ham zakot beravering. Namoz o'qisam deydi, ishlarim yurishib ketar ekan. Yurishmasa ham namoz o'qiyavering. U narsaga bog'lamang. Zotan u yurishib ketsa, u sizni Alloh bergan sizga bergan ne'mat u. Yurishmasa tashab qo'yasizmi? Yo'q. Muhimi Allohga bo'lgan bandalik izhorini tark qilmaslik kerak bo'ladi. Do'stlar, birodarlar, barchalarga tashakkur. Qisqaroq o'zi suhbat qilmoqchi edik. E'tiqod, erkin e'tiqod degan guruhda, yana eslatib qo'yay, dahriy ateistlarning radikal islamofob guruhlaridan biri erkin e'tiqodni qo'lga kiritganmiz. Abror Muxtor Ali bu guruhda o'zi suhbat qildi hozir. Erkin e'tiqod jamiyatimizda, O'zbekistonda ta'minlanganligini e'tirof qilaroq, boshqaning e'tiqodiga tajovuz qilmaydigan bahs suhbatlarga tayyor ekanimizni, bu erkin e'tiqod nomi o'zgarmasligini, mana shunday turishligini va bu joyda shunga o'xshagan ilmiy, madaniy suhbatlarni o'rni kelganda qilib turishimizni umid qilamiz. Savol bergan barcha do'stlar, birodarlarga tashakkur. Vaqtingizni ajratib eshitib turgan do'stlarimizga ham Alloh taolo ilm majlisida o'tirganlik savobi ajrini o'zi ato qilsin. Qilayotgan ishlarimizda o'zi madadkor bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Qolganlar suhbatni davom ettirishlari mumkin. Agar imkoniyatim bo'lgan paytida balki kirarman. Salomat bo'linglar.